assalomu alaykum aziz do'stlar kanalimga xush kelibsiz kanalimda ko'rganimdan bag'oyatda xursandman har doimgidek sizlar bilan bobur rajab demak bugun muborak juma kuni sanamiz oltinchi oltimidi 6 noyabr ikki ming yigirmanchi yil aziz do'stlar demak darsimizni de bugun boshlaymiz o'tgan safargi darsimiza aytib o'tganimdek sanoq sonlar to'g'risida gapirgan edik sanoq sonlar koreys tilida ikkita ikki xil sanoq sistemasidan foydalanishadi ya'ni koreyskiy sanoq hamda xitoycha sanoq sistemasidan foydalanishadi aynan soatni aytishda soatni ifodalashda demak soatni soat qismini koreyscha sanoqda aytamiz minutini esa xitoycha sanoq sistemasida aytamiz aziz do'stlar demak darsimizni boshladik sanoq sistemasini har doimgidek aziz do'stlar layke bosib barmog'igizni qoldirishni unutmang aziz do'stlar kanalda yangi bo'lsangiz подписаться bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang aziz do'stlar demak bosib qo'yib obuna bo'lsangiz videoroliklarimizdan roliklarimizdan birinchilardan bo'lib xabar topasiz aziz do'stlar ko'p gapirib gapiriuordik ko'p gapirmasdan darsni boshlaymiz demak boshladik men yozib oldim <coughs> vaqtdan yutish maqsadida chunki ishdan chiqib keyin bularni bir boshdan yozishga ko'p vaqt ketib qolyapti ellik minut bir soat bo'lib ketyapti va uni montaj jarayonida ham vaqt ko'p ketib qolyapti o'shaning uchun yozib olishga anaqa qildim o'sha ozgina bo'shvq vaqtim bo'ldi deguncha yozib oldim o'shandan ham ancha yutamiz demak birinchisi xitoycha sanoq sistemasi ya'ni xitoycha xito de deb oldik sanoq sonlar xitoycha deb oldik kong kong biz yozgan edik konni koptok noxat deb yozgan edik o'shandan tashqari nol degan ma'noda ham keladi aziz do'stlar demak il bir i sam 3 sa to'rt o besh yuk olti chil yetti pal sakkiz ku to'qqiz ship o'n qarang demak o'ngacha bo'ldi xuddi o'zbek sanoq sistemasiga o'xshaydi ship gacha bo'ldi endi 11 deb ketishimiz uchun qarang birni qo'shib ketaveramiz yana yonidan qo'shib ketamiz 10 ship il o'n ship il ship I, ship sam ship u mana shunday ketaveradi va yigirmaga boramiz qarang misol uchun ship, buldu, Yine, ship on, q bo'ldi o'n to'qqiz bo'ldi endi yozmadim tushuntirib o'tib ketaman ship q o'n to'qqiz bo'ldi ship pal bo'lsa o'n sakkiz bo'ladi endi yigirmani aytishimiz uchun ship o'nku oldiga ikkini qo'yamiz ikkita o'n ya'ni yigirma bo'ladi i ship i ship yigirma bo'ladi uchta orqasidan o'nni qo'ysak sam ship o'ttiz sa qirq ellik va hokazo demak xuddi shunday ketadi misol uchun to'qson kushib bo'ladigan bo'lsa ko'shib k bo'lsa to'qson to'qqiz bo'ladi va pek yuz pek yuz bo'ladi demak bu xitoycha sanoq sistemasi xitoycha sanoq sistemasi endi bu korescha sanoq sistemasiga o'tamiz korescha sanoq sistemasi koreyscha sanoq sistemasida sistemasi de yong degani bir e, nol yong bir deman yong hana hana bir tul ikki set uch net to'rt Tasot. besh Yosot. olti ilgu yetti yodol yodol agar r bilan bp p harf bir birikmasi birga kelaydigan birik bo'lsa demak p ni o'qimasdan relini o'qiymiz yodol yodi oli yodol yodol demaymiz yodol o'shani ham grammatikaga yigldirib qo'yamiz qo aytdimku o'tgan safar aytib o'tgandim bitta ikkitalar chiqaveradi sekin sekin o'sha dars davomida tushuntirib o'tib ketaman degandimku mana shu endi xato qilmay o'qib o'qiyverasiz shunday bitta e, grammatika daftarigizga yozingda agar deng r l bilan b p harf birikmasi birga kelsa 1 birga kelsa deng re l o'qilib b p o'qilmasdan qoladi endi yod oldim misol qilib yozib qo'ying demak aop aho a ho'p lekin aop to'qqiz yo'l o'n endi bunda xitoychadagidek emas bu o'zgaradi ozgina ozgina o'zgaradi qayerda o'zgaradi bu bulari bir xilu yigirma o'ttiz qirqlar o'nlik sistemada o'zgaradi demak bu buyeri demak o'sha bilan bir xil просто так farqi bormi bu yerda mana yo'lhana o'n bir a bu o'zgarmadi endi qarang bunda tul ediku ikki endi les tushib qoladi yo'l to o'n ikki yo'l set o'n uch ba'zida o'n uch o'n to'rtda ham tushib qoladi pastdagi sa tushib qoladi yo'l se, yol yo'lne deb ketadi sanoq sistemasida ishlatayotgan vaqtlarimiz demak ikkalasi bir xil ma'no bildiradi yo'l tu o'n ikki yo'l set o'n uch yo'l net o'n to'rt yol tasod o'n besh va yol yosot yol ilgob yol yodol yol ab o'n to'qqiz bo'ladida yigirma simul bo'ladi simul s -a -a m -a u -le. simul yigirma bo'ldi endi yigirma birni deyishimiz uchun simoldan keyin yana mana bu birlik sistemani qo'shib ketaveramiz simul hana yigirma bir simil tu yigirma ikki mul set yigirma uch simul net l simul bo'ladida keyin o'ttizga chiqamiz sorin bo'ladi sorin o'ttiz o'zgaryapti o'nli sistemalar sorin hana sorin tul sorin net sorin set sorin netso va sorin ab keyin manga o'tamiz mahn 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 qirq

yesin hana yesintul yesin set yesun net yesin yesin yosad yesin ilgob yesin yodol yesin aob va iren iren bo'ladi yetmish ilhen deb oidi aytdik biz h ba'zi hollarda ko'pincha deyarli o'qilmaydi dedik o'sha iren bo'ladi aziz do'stlar iren iren ya'ni ilhen ilhen, i̇lhen. iren deb talaffuz aytiladi va yodin ahin pek pek ikkalasida bir xil demak yuz bir yuz bir bo'lsa pek xana pek tulpek yana ketaveradi xitoychada bo'lsa pek il pek i pek pek sampi s sa. shunday ketaveradi aziz do'stlar demak bu sanoq sanoq sistemamiz ham juda muhim buni o'rganishga to'g'risini aytsam pросто так tushunib olish uchun ikki soat yetarli yodlash uchun ikki uch kun ketadi birinchi navbatda buni tushunib olish kerak qarang o'zbek sanoq sistemasiga o'xshaydi deyarli bir xil prosta так кareе sanoqda o'nliklar o'zgaradi qolganlari deyarli bir xil yodlash juda oson o'ngacha yodlab olsangiz u yog'ini qo'shib ketaverasiz xitoycha yodlab olis bir soatda yodlasa bo'ladi endi mustahkam yodlash uchun bir kun ketadiyu endi сразу aytib beradigan bo'lsa misol uchun chin kirishsa bir soatda yodlab olsa bo'ai shunaqangi oson awesome, sistema korreksiya sanoqda ozgina qiynalishi mumkin birinchi boshlagan odam demak xuddi shu holatda nimadir qilib olamiz skrinhotni har doimgidek va o'chirib endi o'tgan safar darsimizda soatni tushuntirib beraman e'tibor qilamiz mana yo'l tu yo'l tu biz aytdikki boya yo'l tul yol tuda mana qani yol tu mana o'n ikki yo'l tu o'n ikki o'n ikkibed o'n ikkiu o'ttizda tushlik qilaman degan mavzuda o'tgundikda de, o'shaning uchun o'shanda tushuntirib o'tishingizkak bu katta mavzu deb aytgan edim yoltuni ko'rdika mana yol tu yo'l tu shi samshibpune chomshimil mog'oyo degan mavzu edi mog'oyo yol tu shi samshibpue chomshimil mogoyo degan mavzu edi o'sha mavzumiz mana yol tu shi shi soat degani bor shini qo'yamiz endi yol mana 12시 30분에, and 선대장은 30분, 도 30분, 30분, 30분. 점심을 먹어요, 먹어요, 너무 늦게 타. 점심을 먹어요. mana shu mavzumizni o'tgan edik ana bilib a mana demak e'tibor qilamiz soatini koreyscha sanoqdan foydalanamiz demak o'n ikkigacha bo'lgan soat koreyschada yoltugacha koreyschada ishlatamiz keyin mana soatni aytayotganimizda biru yigirma bo'ladigan bo'lsa hana i demaymiz o'shani aytib o'tib ketay xan bo'ladi xan a tushib qoladi soatni aytishda birlikda ishlataydik bir raqamini ishlatayotganda Uh, tulda ham ikkini aytayotganimizda ham l tushib qoladi tushi deymiz misol uchun bir yigirma bir yigirma s endi mana bu xitoycha tomonni o'chirib turaylik boshini doskamizda joyi yo'q misol uchun bir yigirma desak han shi ishipun mana biru yigirma degan endi ikkiyu qirq tul demaymiz tulni o'zi bilan tu shi sashibpun sashibpun mana ikkiyu qirq bo'ldi ikkiyu qirq bo'ldi endi biza ichda işte har bir misol uchun ikki soatda dam olish vaqti bor o'n minut o'n minut yigirma minut yigirma yani minut ba'zida har xil endi asli o'n minutu lekin bizda ko'payib ketadi ozgina ozgina o'shanda misol myoshi soat nechchi degan demak soatni ham o'rganib oldik soatni ham o'rganib oldik demak myoshi degani soat nechchi degani myoshi deydi soat nechchi degan endi misol uchun ikkiyu qirq besh bo'ldi korescha sanoqdan ikkini olamiz tu shi tushi xitoychadan minutni olamiz qirq beshna aytishimiz kerak sashibo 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 tu shi sashibo minut aytamiz pun demak tushi pun deymiz tushi sashibopun desak ikkiyu qirq besh degan bo'lamiz demak ikkalasi ham bo'ldi Va endi the... Hafta kunlarını Çu il. ydegani demak hafta kunlari hafta kunlari shu yil hafta kunlari yozib olamiz buni lug'at daftarga yozamiz lug'at daftarga 월요일 월요일 두샨바 화요일 화요일 세샨바 수요일 Çarşamba. Mukyoil. Payşamba. Demek bugün kimyoil. Yani mübarek cuma günü. 금요일 주마, 토요일 샴바, 일요일 약 샴바. oyl demek yakşamba az düzle. Okuyumuz. Varyöl düşamba. Hıvayöl seşamba. Suyoyl çorşamba. Mokyoyl payşamba. Kimyoyl cuma. Toyoyl şamba. İriyöl yakşamba. Açız mı ki mana o ne mı ki le okle re Az düzle. Oldu da unli harf kelib ikkita unlini o'rtasida qolib ketsa demak har doimgidek r o'qiladi aziz do'slar mana oxiridagilar l o'qilyapti bundan keyin hech qanaqa harf yo'q agar bundan keyin unli harf undosh harf bo'lsa ham baribir l bo'ladi agar unli harf kelsa yana bitta rga aylanib ketadi bu ham ho'p endi bular qisqartirilgan holatda ham aytiadi vol de, deydi va de, deydi suv deydi muk deydi kim deydi de, to deydi il deydi de. qisqartirilgan formasi karsa o'zlari aytadi o'sha boshidagi harfli anaqalar birikmani aytib vol hva su moq kim to il desa oh, oh, ham demak bularni o'sha hafta kunlarini aytgan bo'ladi darsimiz vaqti qisqaroq bo'ldi где то bir yigirma minut o'n besh yigirma minutcha atrofida bo'ladi mavzumiz vaqt qisqa bo'lgani bilan darsimiz juda og'ir sababi ham koreyscha sanoq ham xitoycha sanoqni hafta kunlarini yodlashimiz kerak va keling bir ikkita gaplarda mashq qilib ko'ramiz shunchaki qiziqish uchun koreys tilida ham gaplashish qiyin emas demak buni skrinshot qilib olamiz endi gap tuzamiz misol uchun har qanday gap farqi yo'q ishga aloqador mayli men 8:30 da ishga boraman men chog bilan bersangiz bo'ladi chonim bilan beramiz mayli chonim men sakkizu o'ttiz mana soat mavzuimizga aloqador bo'lyapti sakkizu o'ttiz deyishimiz kerak demak soatni koreschada aytamiz minut xitoychada sakkiz nechi nima edi sakkiz yodolshi endi biz yozuvda yozamiz yodolshi o'ttizda uh, sonni yozib qo'ymoqchi qo'ymoqchibo'ibman

qiyin tuyulishi mumkin lekin osonlashib qoladi chulgun heyo heyo qayerdan kelganini bilib oldik aziz do'stlar hada fe'liga demak o'tgan safar oyoq qo'shilgandan keyin xiyoga o'zgaradi dedik va hozirgi zamon dedik hozirgi zamon hozirgi davom zamonda ishlatsa işte, bo'ladi men tarjimasi qanday bo'ldi endi qarang men sakkiz soat ruscha bo'lib qoldi o'ttiz minutda ishni boshlayman bo'ldi boshlayman bo'ldi endi hozir zavodga ketyapman deg boryapman deylik dey, qarang men hozir buni nega bilan beramiz o'tgan safargi e, na nolarga qo'shilganda dedik o'zgaradi dedikku o'shani o'zgargan holat nega nega men hozir hozir degani chigima hozir zavodga ketyapman boryapman kongjang deyiladi zavod kongjang zavod endi zavod ga degan qo'shishimiz uchun biz qo'shimcha o'tdika e so'zini ga da degan ma'no beradi men hozir zavodga boryapman bormoq degani nima edi zavodga endi men hozir kongjang bilan berdim yoki bo'lmasa qavs ichida mavzumizda o'tgandik firmaga desak misol uchun sa ikkovidan birovini qo'yaversak bo'ladi he hesa kada edi he hesa kada firmaga borish edi endi kada kada da bo bormoq bu kada endi zamonni tuslashimiz uchun dani tushirib yuboramizda da, degan hali endi o'tganimiz yo'q o'ninchi mavzudami o'n, on birda o'tamiz davomli zamonda mana bunday qo'shimcha bor go itta degan kago issoyo bo'ladi kago issoyo men hozir zavodga boryapman boryapman bo'ldi mana yana qanday gaplar bor ishga aloqador ishga aloqador yana qanday gaplar bo'lishi mumkin deylik bu hafta Çu diğerine hafta bugün yazık çu yildir. İbon çu İbon çu. Ne dedi ki hazır. Sald hatakitte. Yaganel. Hagoşpoya. men eh, men emas bu hafta bu hafta yagan degan tungi semena tungi smenada tungi semina, tungi smena tungi smena qilishni xohlayman qilishni shipoyo xohlayman degan xohlayman degan ya'ni xohlayman tungi semenar bu haqda tungi semenar ishlamoqchiman degan ma'noda ishlamoqchiman bo'ladi demak yetadi qisqa mavzular aziz do'stlar darsimiz shu bilan tamom musofirda yurgan yurtdoshlar sog' salomat bo'lingizlar ota onangizni vataningizni vatanga ota onangizni oldiga sog' salomat qaytishlik hammamizga nasib qilsin yana bir bor kattakon rahmat aziz do'stlar e'tiboringiz uchun rahmat har doimgidek opisaniyada hamda birinchi kommentariyada kanalimiz sсiлkasi bo'ladi rahmat yana bir bor e'tiboringiz uchun sog' bo'ling salomat bo'lingzlar